Assalomu alaykum Chorvachi Otabek kanali qadri baland, qadrli do'st birodar aka ukalarimiz. Mana yangi qo'ygan bo'zalarimizni, yangi partiya bo'zalarimizni yemovchi-molari ko'rishinglar mumkin. Bir boshdan ko'rsatib beramiz. Hammasini Xudo xohlasa sog'lom, yeb ichishlari yaxshi. Ishonchli bo'za qidirgan aka ukalarimizga Xudo xohlasa hammasini yem-ichimlari yaxshi. Bizni polvon po'choq beryaptilar. Chorva Otabek. Nima berdingiz? Po'choq berdingizmi? Yevetdimi? Mana ketyaptik. Axtaga yana o'zagimiz bor, ko'rsatib o'tamiz hozirlarni ham. Mana axtaga to'rtta. Mana. Yeb ichishlari yaxshi, Xudo xohlasa. Mana baxtaga ikkitasi. Ularni ham yeb ichishlari yaxshi, Xudo xohlasa, o'ynab turgan bo'zak. Mana ertalab obzorini qo'yganmiz, yeb ichishlari ham yaxshi. Bo'zaklar yoqqan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlar 93lik 102 63 63 raqami. Qadrli obunachilar, sizlarning xizmatingizda bo'ladi. 24 ga 7 aloqadamiz. Ishonchli bo'zak qidirgan akalarimizga.